Nimaga keldingiz? Onajonisi. Onajonisi demang, o'ldi onajonisi. Qadamingizni bosmang deganman. Turqingizni ko'rmay deganman. Keting, keting. 20 yildan beri daj sanga bitta gulam, bir ro'mol ham olib bermanman onasi. Aybimni yuvish uchun men seni bugun xursand qilmoqchiman. Qara. Dadasi, menga, menga, mengami? Senga onasi. Xotinimga, xotinimga deydi. E, bor ekan-ku, kun bor ekan-ku, men bechora shu ahvolda o'lib ketsam kerak degandim. Voy dadasi, kechirdim. Nega qalbim og'riq, nega ko'nglim xira? Erim moshina olib berdi menga, erim moshina olib berdi. O'zi menda hamma ayb. Siz juda ko'ngli toza, pok inson ekansiz. Men u qalbi kirlashib ketgan ekanman. Noshukur bo'lgan ekanman. Boriga ham, yo'g'iga ham chidalmagan ekanman, dadasi. Voy, er degani zo'r narsa ekan, bilmagan ekanman. Meni erim butun dunyodagi erlar ichida yagonadir. Menga to'qqizlik sovg'a qildi. Shunday xursandman. Hammaga ham shunaqa er nasib qilsin. Bo'pti, erimga qarashim kerak. Aka, ne telefoningizni olmayapsiz? Bering kalitni deyapman sizga. Mana. Bering kalitni. Meni mashinamni kimga berib yubordingiz? Yo, man avtoprokatdan 2 kunga arendaga oluvdim-da. Shunga seni olib keluvdim. Endi ko'p 2 kun xursand bo'lding-ku. 2 kun xursandchiliging 20 yilga yetadi, xotin sani. Ha, nasib bo'lsa tirik bo'lsang yana 20 yildan keyin yana 2 kunga olib beraman. Hali siz